Onix mexanika haydaydiganlarni hozirgi eng katta muammolaridan bittasi сцепление, ya'ni выжимной подшипник ketib qolishi bo'lyapti. Juda ham ko'p uchrayapti. Sababi sifatsiz, bilmadim, sifatsiz deymizmi yoki noto'g'ri dizayn deymizmi? Mana shu выжимной подшипник ka qo'yilgani, bu original, o'zidan yechilgani, mana shu orqadagi сальник idan qo'yib yuboradi, yo uni orqasidan главный silindr ham ketib qolyapti. Главный silindrni ichidagi plastmassa rezinkalari qo'yib yuboradi. Nima yechim bo'lishi mumkin? Yechim uni выжимной ni alishtirish kerak. Hozir bozorda ikki xil выжимной bor. Bu Xitoy varianti, korobkasini ham mana GM original beradi, 4556 nomerli. И bozorda Braziliyaniki bor, xuddi shu ko'rinishda. Sifatiga ham e'tibor beringlar, sifati ham boshqacha. Bunda kam muammo qaytarilyapti, buni qo'yganlarda muammo ko'p qaytarilyapti. Lekin zavod undan ham boshqacha yechim bergan. Bugun o'sha kontent olishga kelganmiz. Onix mexanika haydaydiganlar uchun juda ham zo'r ma'lumot bo'ladi. Подписка ni bosib qo'ysanglar, mexanika haydaydiganlarga jo'natib qo'ysanglar, juda ham foydali bo'ladi. Tez kunda o'sha videomiz chiqadi.